Do'rmondan 6 sotixli katta hovlimiz chiqyapti. Havosi juda ham toza joy, hech qanaqa chang-chungda yo'q. Zo'r uy topib qo'ydim sizlarga. 3 ta уровень, 450 kvadrat, 6 ta xonasi bor. Mana bu yerda санузел lar joylashgan, отдельно душевой ham qilingan. Bu yerda bitta кладовка si bor. O'rtada kattagina зеленый zonasi ko'ryapsizlarmi? Навес tagiga bemalol 5 ta mashinani olib kirib qo'ysa bo'ladi. Парковка dan вообще muammo yo'q. Xo'p, endi ham yozgi oshxonamizga bitta baho beramiz. Mana qaranglar. Shu noodatiy stilda qilingan ekan. Shunda TTZ bozoridan 3 kilometr uzoqlikda joylashgan. Bu yerda водопад qilib qo'yilgan. Shunda yoqib, oldiga mana tapchan qo'yib qo'yilsa, televizor qo'yadigan joylari ham bor. Juda ham zo'r atmosferada o'tiriladi. Xo'p, endi uy ichiga kirib ko'ramiz. Narxiga arziydigan uy haqiqatdan ham oxirigacha ko'ringlar. Mana uyimizni ichiga ham kirib oldik. Kirganimizda katta холл bo'ladi. O'ng qo'limizda chiroyli встроенный shkaflar yasattirilgan. Bu yerda mozaika oynali chiroyli dekorativ narsalar qilingan. Xo'p, chap qo'lda birinchi xonamiz. Bu o'ziga mo'ljallagan yopiq холл qilingan, o'tiriladigan joy qilib, ikkitalab oynasi bor, pardalari ham ilib qo'yilgan. Remontlarimiz juda аккуратный, Atacentadan chiqqan полностью. Xo'p, keyingi xonaga o'tamiz. Eshiklari ham noodatiy rangda tanlangan ekan, oynalari. Kirganimizda birinchi мягкий bo'ladi. Bu yer oshxonamiz bo'ladi. Oshxonamiz kattagina, texnikalari qilib qo'yilgan, faqatgina холодильник qo'yilsa bo'ldi. Idish to'yadigan mashinkalarigacha bor. Uyimiz полностью kamera bilan jihozlangan. Мягкий zona, uchtalab oynalari bor hovliga qaragan. Xo'p, keyingi xonamiz bu zal. Zalimiz albatta kattaroq bo'lishi kerak. Размер lari ham kattagina, yaxshi qilingan, полностью Atacentadan chiqqan. Xo'p, endi birinchi qavat uchun санузел larni ko'rsataman. Birinchi qavatga umumiy yuvinish xonasi, kattagina vanna qo'yilgan. Xo'p, hammasi аккуратный qilib qo'yilgan. Shunda yonginasida bo'lsa гостевой hojatxona. Гостевой hojatxonasi. Endi ikkinchi qavat ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga ham ko'tarilib oldi. Shundoq qaraganda katta qandil bo'ladi. Chiroyli qilib qo'yilgan, lyustrada pardalari чётко qilib ildirib qo'yilgan. Xo'p, tepada to'rtta спальня bor. Birinchisini ko'ramiz. Marhamat, o'zini ichida alohida санузел ga ega спальня miz. Hammasi аккуратный qilib qo'yilgan. Душевой kabinali qilingan bu yoqda. Xo'p. Keyingi спальня miz ham xuddi shunaqa, o'zini ichida санузел ga ega, размер lari bir xil. Marhamat. Xo'p, endi ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi вообще katta qilingan ekan. Прям детский спальня размер ida. Kir moshina uchun joylari hammasi продуманный. Xo'p, bede unitazlari, vannalari hammasi qo'yilgan. Shunda yonginasida bo'lsa bitta детский спальня miz bor. Ikkita karavotga mo'ljallangan ekan proyekt bo'yicha. Mana bu yerda balkonga chiqadigan oynamiz ham bor, eshik ya'ni. Xo'p, endi keyingi спальня miz. Bu ham xuddi shunaqa размер da. Bu yerdan ham balkonga chiqsa bo'ladi. Kattagina. Xo'p, endi подвал ni ko'ramiz. Подвал imizda 3 ta xona, bitta котельный si bor. Yaxlit подвал qilingan. Xo'p, bu uyimiz Qibrayda bo'ldi. TTZdan shundan 3 kilometr uzoqlikda. Narxi juda ham zo'r. 630 ming dollar belgilanyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.